Muhtasham 100 yil Ko'sim imperiyasi serialida asosiy rollardan biri Sulton Ahmadni yosh aktyor Ekin Koch o'ynadi. Ekin faoliyatini 2013-yilda boshladi va hali katta filmografiyasi hamda mashhurligi bilan maqtana olmaydi. Biroq yosh aktyor uchun hammasi oldinda. Muhtasham 100 yil Ko'sim imperiyasi loyihasida Sulton Ahmad bir rolini ijro etishi unga ham katta kinoga, ham millionlab tomoshabinlar yuragiga joy ochib berdi. Ekrandagi jozibasi bilan maftun etadigan aktyor haqida nimalar ma'lum? Ekin Koch 1992-yil 21-iyunda kurort Antaliyaning Manavgat shahrida tug'ildi. Uning ota-onasi shou biznesga aloqador emas. Onasi bank xizmatchisi, otasi sayyohlik bilan shug'ullanadi. Ko'plab tengdoshlari singari Ekin avvaliga o'z hayotini iqtisodiyot va moliya bilan bog'ladi. Maktabni va litseyni tamomlagandan so'ng tadbirkorlik ma'muriyatini o'rganish uchun Istanbulning Bilgi universitetiga o'qishga kirdi. Biroq iqtisodiyot fani qonunlari va nazariyasi o'smirni ingliz tili va sahna san'atichalik ilhomlantirmasdi. Bu sohalarni chuqurroq o'rgana boshladi. Aktyorlik mahorati darslariga yozildi. Shunday darslardan biri sinovga aylandi. Sizga sir deb aytaman seriali prodyuseri yangi chehralarni izlayotib, yosh iste'dodlarni topish umidida aktyorlik maktabiga kirdi. Shu tariqa Ekin ilk kichik roliga ega bo'ldi. Kochga ilk shuhratni Meni Gultepe deyishadi teleloyihasi olib keldi. Tomoshabinlar va kino tanqidchilar darrov aktyorning samimiyatini, o'ziga maftun qilishini, qahramoni bilan qiziqtira olish xususiyatini payqashdi. Bu serialdagi rol Ekin uchun Teams Productions'ning yangi loyihasiga yo'l ochib berdi deyish mumkin. Timur Savji yosh aktyorning iqtidorli ijrosini payqab, Muhtasham 100 yil Ko'sim imperiyasi loyihasiga deyarli sinovsiz tasdiqladi. 2015-yilning boshida Ekin Koch ishtirokida ikkita to'liq metrajli film chiqdi. Avlodlar va Menga sendan qolgani. Ekin ularda bir xil tipajni o'ynadi. Qizlarning qalbini zabt etuvchi taqdir erkatoyi kinokartina finaliga borib, aqlliroq, yetukroq, mas'uliyatliroq bo'ladi. Ekinni yana Xalit Ergench bilan bitta filmda ko'rish mumkin bo'ldi. Ali va Nino dramasi ozarbayjonlik musulmon Alixon Shirvanshir va gurjistonlik nasroniy Nino Kepianining sevgi qissasi haqida so'zlaydi. Voqealar Birinchi jahon urushi yillarida Bokuda yuz beradi. Ekin Koch nikoh rishtalari bilan bog'lanmagan va aktyor shaxsiy hayotiga oid tafsilotlarni oshkor qilishni yoqtirmaydi, lekin qiziqishlarini sir tutmaydi. Ekinga tennis, basketbol, boks, futbol yoqadi. U gitarani yaxshi chaladi. Ekin Koch intervyularida bir necha marta faqatgina aktyorlik kasbida yuqori natijalarga erishish bilan cheklanmoqchi emasligini tan olgan. Unga vaqt o'tib o'zini ssenariynavis va rejissyor sifatida sinab ko'rish qiziq bo'lardi. Kochning u yoki bu kino loyihada ishtirok etishga rozilik beruvchi muhim omillaridan biri suratga olish maydonchasidagi qulaylik, hamkasblar bilan yaxshi munosabatlardir. Ekinning eng sevimli yulduzi Gollivud aktyori Daniel Day-Lewis. U tomoshabinlarga turmushning chidab bo'lmas yengilligi, bokiralik asri, New York to'dasi, Lincoln singari filmlar orqali tanish. Day-Lewisdan o'rnak olsa arziydi, chunki aktyor shu paytgacha 3 marta eng yaxshi aktyor sifatida Oscar mukofotini qo'lga kiritgan. 2015-yilning oktyabrida Kanda o'tgan Muhtasham 100 yil Ko'sim imperiyasi seriali taqdimotida Ekin Koch TTV kanaliga bergan intervyusida aktyorlik faoliyati uchun kasbiy daraja va tajriba nuqtai nazaridan Sulton Ahmad bir roli juda muhimligini ta'kidladi. Bu loyihaning bir qismi bo'lish, bu katta imkoniyatlar. Biz o'zimizni juda ajoyib his qilyapmiz, chunki tariximiz muhtasham. Menga Ahmad yoqadi. Shuning uchun uni o'ynashga rozi bo'ldim. Muhtasham 100 yilni tomosha qilayotganingda odamlarning ruhiy kuchini ko'rasan, ammo uning davomini tomosha qilganingda ularning harakatlari sabablarini yaxshiroq anglashni o'rganasan. Ekinning ko'zga ko'ringan ishlaridan biri Hayot sirlari serialidir. Bu loyihada u Burak ismli yigitni, taniqli va ko'rkam rejissyorni o'ynadi. 2018-yilda aktyor Dash dramasida o'ynab, yosh komissar Nuri Pamirni gavdalantirdi. Rolga tayyorlanish uchun Ekin haqiqiy politsiyachilar bilan birga shug'ullanib, murakkab tryuklarni bajarishni va o'q uzishni o'rgandi. Shundan so'ng Ekin Kochga amerikaliklarning merosxo'rlar dramasidan rol tegdi. Bu loyihada ishlash aktyorga nihoyatda yoqdi.
2020-yilda tomoshabinlar ko'chini Uyg'onish buyuk saljuqiylar serialida ko'rishdi. U yosh va jasur shahzoda Ahmad Sanjarni o'ynadi. Bu loyihada ishtirok etish ham oson bo'lmadi. Jangovar sahnalarda qatnashishga to'g'ri keldi. Shunday sahnalardan birida Ekin jarohatlandi. Barmog'iga qilich urildi. Kasalxonada barmoq singanini aytishdi. Aktyorning bir necha kun dam olishiga to'g'ri keldi. Ekinning ilgari aktrisa Dila Danishman bilan yaqin bo'lgani ma'lum. Muxlislar ularning turmush qurishiga umid qilishgan edi. Ammo aktyorlar ajralishganini bildirishdi. 2022-yilda Ekinning ukrainalik model Irina Lankova bilan yaqin munosabatdaligi haqida gap-so'z tarqaldi. Aktyor jurnalistlar bilan muloqotda bu xabarlar rostligini tasdiqladi. 2022-yilda aktyor ishtirokida yana bir loyiha tomoshabinlar e'tiboriga havola qilindi. Qurg'oqchil kunlar dramasi Turkiya va bir qancha davlat hamkorligida ishlandi. Ekin shuningdek Meni ishonishga majbur qil filmida ham suratga tushdi.